Xo'p, demak boshlaymiz. Sonlarni to'p ko'paytiruvchilarga ajratish, e kub va e kub. Bugungi mavzumizda hisoblashga doir misollar ko'p bo'ladi. Sonlarni to'p ko'paytiruvchiga ajratish. Demak, qaraymiz. Birinchi misoldan boshlab, xo'sh, tahlilni boshlaymiz. Birinchi misolda 5 faktorial deymiz. Birinchi navbatda faktorial nima ekanligini bitta yaxshilab tushunib olaylik. Qarang. Masalan, xo'sh, bitta misol yozaman. Shu 5 faktorial hisoblaydigan bo'lsam qarang. Faktorial degan tushuncha o'sha songacha bo'lgan sonlarning nimasi? Ko'paytmasi. 1 dan boshlab o'sha berilgan songacha bo'lgan sonlarning nimasi ekan? Ko'paytmasi. 5 faktorial degani 1 o'rta ko'paytiruv, 2 o'rta ko'paytiruv, 3 o'rta ko'paytiruv, 4 ko'paytiramiz 5 degan. 1 dan boshlab o'sha songacha bo'lgan sonlarning nimasi? Ko'paytmasi. 1 ga 2 ko'paytiradigan bo'lsam 2, 6, 24, 24 5 ko'paytiradigan bo'lsam 120. Demak 5 faktorialimiz nimaga teng bo'lgan ekan? 120. Ertaga bizga 6 faktorial nimaga teng desa, 1 ko'paytiramiz, 2 ko'paytiramiz, 3 ko'paytiramiz, 4 ko'paytiramiz, 5 ko'paytiramiz 6. 1 dan boshlab o'sha berilgan songacha bo'lgan sonlarning nimasi? Ko'paytmasi. 20 faktorial desachi? 20 faktorial deydigan bo'lsa, demak 1 o'rta ko'paytiruv, 2 ko'paytiramiz, 3 ko'paytiramiz va hokazo ko'paytiramiz, 19 ko'paytiramiz degan. Demak, umumiy formula keladi bu yerda, umumiy formula. N faktorial nimaga teng desak, 1 o'rta ko'paytiruv, 2 o'rta ko'paytiruv, 3 o'rta ko'paytiruv va hokazo nechigacha? N gacha. 1 dan boshlab o'sha berilgan songacha bo'lgan sonlarning ko'paytmasi shu faktorial bo'ladi. Tushundingmi? Faqat nimadan boshlanish kerak ekan u? 1 dan boshlanish kerak. 20 faktorial 1 dan boshlab 20 gacha bo'lgan sonlarning ko'paytmasi, 6 faktorial 1 dan boshlab 6 gacha bo'lgan sonlarning ko'paytmasi, 5 faktorial 1 dan boshlab 5 gacha bo'lgan sonlarning ko'paytmasi. Tushundingmi? Savollar yo'qmi? Ikkitalik faktorial keladi, hali u nima ekanligini tushuntiradi. Demak, qaraymiz. Ikkinchi misolda aytilyaptiki, 4 faktorial, ikkinchi misolimizda 4 faktorial o'rta qo'shuv necha faktorial? 3 faktorial. Savol, 4 faktorial degani nima degan edi? 1 dan boshlab 4 gacha bo'lgan sonlarning ko'paytmasi. 1 o'rta ko'paytiruv, 2 ko'paytiramiz, 3 ko'paytiramiz, 4 o'rta qo'shuv 3 faktorial. 1 o'rta ko'paytiruv, 2 ko'paytiramiz. Barobarmi? Barobar. 1 kere 2. 2 kere 3. 6, 6 kere 4. 24. O'rta qo'shuv 1 kere 2. 2 kere 3. 6. 24 ga 6 qo'shadigan bo'lsa, tushunaymi? Savollar yo'qmi? Boshlanishi sal soddaroq, shundaymi? Yaxshi. Keyingisiga qaraymiz. Uchinchi misol. Uchinchi misolimizda 0 faktorial, o'rta qo'shuv, demak 1 faktorial, o'rta qo'shuv 2 faktorial, o'rta qo'shuv 2 faktorial, o'rta qo'shuv 3 faktorial. Demak, yaxshilab e'tibor beramiz. Qaranglar, mana shu joyda shu narsani esdan chiqarmaylik. 0 faktorialimiz har doim 1 ga teng bo'ladi. Tushundingmi? Nimaga teng bo'lar ekan? 1 ga teng bo'ladi. 0 faktorial har doim 1 ga teng. Yaxshilab e'tibor beramiz. Barobar deyman. O'shanda davom etadi. 0 faktorialimiz nimaga teng bo'ldi? 1 ga. O'rta qo'shuv 1 faktorial degani nima degani? 1 ga o'ziga teng shunaqami? Chunki 1 da o'zi bitta son o'zi bor. O'rta qo'shuv 2 faktorial degani 1 ko'paytiramiz 2, o'rta qo'shuv 3 faktorial degani 1 ko'paytiramiz 2, ko'paytiramiz nechi? 3. 1 ko'paytiramiz 2, ko'paytiramiz 3. Barobar hisob kitob qo'ysak bo'ldi. 1 o'rta qo'shuv 1 kere 2. 2 o'rta qo'shuv 1 ko'paytiramiz 2, ko'paytiramiz 3. 6. Qo'shsam 2, 4, demak javob nechaga teng bo'lgan ekan? 10 ga teng bo'lgan. Tushundingmi? 0 faktorial nimaga teng emas? 1 ga teng. Isboti bizga kerak emas hozircha. 4-misol. Demak 2 faktorial ko'paytiramiz 5 faktorial. Savol, Muhammad Nodir, 2 faktorial degani nima degan ekan? Shoshilmang, hozircha yozmayman. 2 faktorial degani nima degan ekan? 1 dan boshlab 2 gacha bo'lgan sonlarni ko'paytiramiz, tushundingmi? Demak 1 ko'paytiramiz 2. 5 faktorial esa 1 dan boshlab 5 gacha bo'lgan sonlarni ko'paytiramiz. Ko'paytiramiz 2, 4 ko'paytiramiz 5. Barobar 1 kere 2. 2. 5 faktorialimiz boya nechaga teng bo'ldi? 120. 122 degan javob bo'ldi. Tushundingmi? Boshqa tushundingmi? Qiyin emas boshlanishi. Yaxshi, endi keladi, sekin-sekin. 5-misol. 5-misoldan qo'shib qo'ydik, ko'paytirish kerak. Ammo ko'paytirish kerak ekan, ko'paytirar ekanmiz. Demak, 122 ko'paytiradigan bo'lsam, demak, umumiy javob 240 bo'ladi.
5-chi misolga qaraymiz. Yaxshilab e'tibor beramiz. 6 faktorial mahrajda necha turibdi? 240 turibdi. Savol. 6 faktorial degan nima degan edi? 1 dan 6gacha. 1 dan boshlab 6 gacha bo'lgan sonlarning ko'paytmasi. 1 ko'paytiramiz, 2 ko'paytiramiz, 3 ko'paytiramiz, 4 ko'paytiramiz, 5 ko'paytiramiz, 6. Mahrajda necha turibdi? 240. Savol sizlarga yana. 1 dan boshlab 5 gacha bo'lgan sonlarning ko'paytmasi nechaga teng bo'ldi? 120. Demak 120 o'rta ko'paytiruv 6, mahraj necha turibdi? 240. Savol. Mana bu 240 ni mana bunaqa shaklda yozishim mumkinmi men? 120 o'rta ko'paytiruv 6 yoki mana bunaqa shaklda yozishim mumkin qarang. 2 ko'paytiramiz 3. 2 ga uch nimaga teng bo'ladi? 6. Mahrajida 240 ni 120 ko'paytiramiz 2. 120 ni 2 ga ko'paytiradigan bo'lsa nimaga teng bo'ladi? 120 lar nima bo'lib ketdi? 2 lar nima bo'lib ketdi? Javobimiz nechaga teng bo'lgan ekan? 3 ga teng bo'lgan ekan. Keyingi misol, 6-chi misol, bunisi yaxshiroq, qarang. Yaxshilab e'tibor beramiz. 6 faktorial mahraji necha turibdi? 4 faktorial. Savol, 6 faktorial degani qanday bo'lsa 6 gacha bo'lgan sonlarning ko'paytmasi? Yaxshilab eshitamiz. 1 o'rta ko'paytiruv 2 ko'paytiramiz 3 ko'paytiramiz 4 ko'paytiramiz 5 ko'paytiramiz 6. Mahraji 4 faktorial ko'paytiramiz 4 o'zi, shunaqami? 4 gacha bo'lgan sonlarning ko'paytmasi. 1lar qisqarib ketdimi? 2lar qisqarib ketdi, 3lar qisqarib ketdi, 4lar ham qisqarib ketdi. 5 kare 6 demak javobimiz necha teng bo'lgan ekan? 30. Tushundingmi? Savol ertaga men hozir 7 faktorial 5 faktorialga bo'lsam javob necha chiqadi? 3mi? Xo'sh, yo'q. 7 faktorialni 5 faktorialga bo'lsam javob necha chiqadi deyapman. Qarang, yaxshilab e'tibor beringlar. Hozir 6 faktorialni 4 faktorialga bo'lsam, oxiridagi ikkita son qolib ketyapti-ku, to'g'rimi? Savol, 7 faktorialni oxiridagi ikkita son nechi? 6 bilan 7 shunaqami? 6 kare 7 necha bo'ladi? 42. Savol yana 8 faktorialni 6 faktorialga bo'lsam-chi? 7 kare 8 50. Demak javob necha qolgan ekan? 50. Farq, masalan, hozir bu yerda farqi ikkitami? Demak oxiridagi ikkita son olishim kerak. Farq 3 tami, oxiridagi 3 ta son oladi. Tushundingmi? Hammasini mana bunaqa shaklda yozib o'tirish shart emas demoqchiman-da. Boshlanishi bo'lgani uchun shunaqa yozib berdim. 8-chi misolga qaraymiz. 7-chi misol o'zlarining qoldi. 8-chi misol. 8-chi misolda qarang nima deyapti? 4 faktorial, o'rta qo'shiq 5 faktorial, mahrajda 4 faktorial o'zi. Savol. 4 faktorial degani nima degani? Birdan boshlab 4 gacha bo'lgan sonlarning ko'paytmasi. 1 o'rta ko'paytiruv 2 ko'paytiramiz 3 ko'paytiramiz 4 o'rta qo'shiq 5 faktorial degani. Ko'paytiramiz 4 ko'paytiramiz 5. Mahrajda 4 faktorial 1 ko'paytiramiz 2 ko'paytiramiz 3 ko'paytiramiz 4 o'zi shunaqami? Bizda guruhlash qonuniyati bormi? Mana bunaqa shaklda qarang. Demak, A o'rta ko'paytiruv B, o'rta ko'paytiruv B, o'rta qo'shuv A o'rta ko'paytiruv C bo'ladigan bo'lsa, ikkalasida ham nima bor? A bor. A ni guruhlashib chiqadigan bo'lsam, B qo'shamiz C qolarmidi? Savol. Mana bu joyda hozir 1 ko'paytiramiz 2 ko'paytiramiz 3 ko'paytiramiz 4, 1 ko'paytiramiz 2 ko'paytiramiz 3 ko'paytiramiz 4. Guruhlashib chiqarsam bo'ladimi tashqariga? Chiqadigan bo'lsa qarang. Barobar deyman, barobar. 1 o'rta ko'paytiruv 2 ko'paytiramiz 3 ko'paytiramiz 4. Mana bu o'rnida nima qoldi? O'zi to'liq chiqib ketyapti guruhlash bo'ldi. O'rnida necha qolyapti? 1. O'rta qo'shuv. Mana bu chiqib ketyapti. Buni necha necha qoldi? 5 ta o'zi. Mahrajida 1 ko'paytiramiz 2, ko'paytiramiz 3, ko'paytiramiz nechi? 4. Nimalar qisqarib ketyapti? Mana bu ifoda to'liq qisqarib ketgan bir bilan 1 ga 5 qo'shadigan bo'lsam javob 6. Tushundingmi? Hozir mana buni bunga ko'paytir, keyin qo'sh, keyin mana bu songa bo'l, juda ham katta son chiqib ketadi. Katta sonlarni ishlatishimizga to'g'ri kelib qoladi. Guruhlashni yaxshi bilgan talaba bunaqa misollarda qiynaladi. Keyingisiga qaraymiz. 9-chi misolga qaraymiz. 9-chi misol. 9 da demak 6 faktorial o'rta ayruv 5 faktorial, mahraj nima turibdi? Mahrajda 5 faktorial. Ana bunaqa shaklda yozib o'tiramiz, birdan faktorial shaklda chiqaraveramiz guruhlashni. Qarang. 5 faktorialni guruhlashib chiqarsam, 5 faktorial guruhlashib chiqaradigan bo'lsa, mana 6 faktorialni ichida birdan boshlab 5 gacha sonlarni ko'paytmasi bormi? Ya'ni necha ortiq qoladi? 6 o'zi, to'g'ri. 5 faktorial ko'paytiramiz 6. Qarang. 5 faktorialga 6 ni ko'paytiradigan bo'lsam 6 faktorial bo'ladi. 6 faktorialga 7 ni ko'paytiradigan bo'lsam 7 faktorial bo'ladi. Tushundingmi? O'rta ayruv buni o'zi to'liq chiqib ketdi, javob necha qolyapti? Mahrajda 5 faktorial o'zi. 5 faktoriallar qisqarib ketdi, 6 dan 1 ayiradigan bo'lsam javob 5. Tushundingmi?
Mana bu 9-misolda 8-misolga o'xshab ochib o'tirmadik, birdaniga guruhlashib chiqarib ketdik. Keyingi misolga qaraymiz. 10-misol. 10-misol. Yaxshi eshitamiz. Demak, 4 faktorial, o'rta qo'shuv 5 faktorial mahrajda. Demak, 4 faktorial, o'rta ayru 3 faktorial. Xo'sh. Bu yerda nima qilsak bo'ladi? Qani? 5 chiqadi. Yo'q, 5 chiqarsak bo'lmaydi. Yo'q, qarang, mana mahraj nima turibdi? 3 turibdi. Hozir bu yerda 4 faktorial guruhlashib chiqaradigan bo'lsam, mana qanday son qolib ketishi mumkin. Mayli, sizlarning fikrlaringiz uchun nimani chiqaramiz? 4 faktorialni chiqardim. Yaxshi eshitamiz. Demak, 4 faktorialni chiqardim. Buni o'rniga nech qoldi? 1, buni o'rniga 5 qoldi. Mahrajga o'tdim. 3 faktorial chiqarsam bo'ladi guruhlash qilib. Demak, 3 faktorialni guruhlash qilib tashqariga chiqaryapman. O'rta ko'paytiruv. Buni sherigi faqat 4 o'zi, o'rta ayrim nechi? 1. Yaxshilab eshitamiz. Mana 4 faktorial degani, pastga yozamiz. 4 faktorial degani 1 o'rta ko'paytiruv, 2 ko'paytiramiz, 3 ko'paytiramiz, 4 deganimi? O'rta ko'paytiruv 1 ga 5 qo'shadigan bo'lsam 6. 3 faktorial degani 1 ko'paytiramiz, 2 ko'paytiramiz, 3 deganimi? 4 dan 1 ayiradigan bo'lsam 3. Savol: 1lar qisqarib ketdi, 2lar qisqarib ketdi, 3lar qisqarib ketdi. 3 bilan 6 ni qisqartiradigan bo'lsam, bunga bittadan, bunga ikkitadan 2 ga 4 8. 2 ko'paytiramiz 4. Demak, javob nechaga teng bo'lgan ekan? 8 ga teng bo'lgan. Tushundingmi? Azoga tushundingmi? Yaxshi. Keyingisiga qaraymiz. 11-misol. 11-misol. 12ning 0-darajasi. 12ning 0-darajasi. To'g'ri. Har qanday sonning 0-darajasi nimaga teng bo'ladi? 1 ga teng bo'ladi. Shu narsani ham qoida qilib asarlarning yoza olasizlar salbiyan. Demak, qaraymiz. Har qanday a sonning 0-darajasi nimaga teng bo'lishi kerak ekan? 1 ga. Har qanday a sonning 0-darajasi 1 ga teng bo'lishi kerak. Daraja uning xossalarini boshlagan paytimiz buni to'liq tushuntirdik. Keyingi misolga qaraymiz. 12-misol. 12-misolda 3 ning 4-darajasi nimaga teng keladi? To'g'rimi? 3 ning 4-darajasi degani 4 ta 3 ni bir-biriga nima qilsangiz kerak? Ko'paytirishga. 80 bo'ladi, to'g'rimi? Demak, 3 o'rta ko'paytiruv, demak javob 3 kara 3. 9 kara 3. 27 3 ga ko'paytiradigan bo'lsam 80. Demak, 3 ning 4-darajasi degani 4 ta 3 ni bir-biriga nima qilishimiz kerak? Ko'paytirishimiz kerak. To'g'ri. 5 ning 3-chi nimaga teng bo'ladi shunda? 13-misol. Buni yodlagansizlarki, to'g'rimi? Demak, 5 ning 3-chisi barobar 5 ko'paytiramiz, 5 barobar 125. Birdan boshlab 30 gacha bo'lgan sonlarning kvadrati, birdan boshlab 10 gacha bo'lgan sonlarning kubini sizlar yodlagan bo'lishlaring kerak edi bugungi mavzuda. 14-misolga qaraymiz. 14-misol. 4 ning kvadrati o'rta ayirib 2 ning 4-chisi. 4 ning kvadrati 16, 2 ning 4-chisi 16. Ayirib yuboradigan bo'lsam, yaxshi. Keyingi misol 15-misol. 15-misol. Demak, 12 o'rta ko'paytiruv 2 ning nechinchisi? Savol: 2 ning kubi nimaga teng edi? 8 ga. Barobar 12 o'rta ko'paytiruv 2 ning kubi 8, 8 kara 12 80 bo'ladi, 16. Demak, javob necha chiqar ekan? 96 degan javob chiqadi. 16-misolga qaraymiz. 16-misol. Yaxshi e'tibor beramiz. Demak, 2 o'rta ko'paytiruv 3 ning kubi, o'rta ayirib 6 ning kvadrati, bo'lamiz nechi? 9. Birinchi bilamiz, har doim qayerda bajariladi? Qavs-ichida ham ikkinchi amallar bor. Demak, ko'paytirish, keyin ayirish. Birinchi navbatda darajalarni bitta hisoblab olaylik. 2 o'rta ko'paytiruv 3 ning kubi 27, o'rta ayiriv 36. Bo'lamiz 9. Barobar. 54 o'rta ayiriv 36. Bo'lamiz 9. 54 dan 36 ni ayiradigan bo'lsam, 14 dan 6 ni ayiradigan bo'lsam 8, 1, 18 bo'ladimi? O'rta bo'lib 9, javob nechaga teng bo'lgan ekan? 2 ga teng bo'lgan ekan. Bugungi mavzuimiz hal so'xtalar mavzu ekan. 17-misol. 17-misol. 4 ning kubi, o'rta ayirib 6 faktorial, o'rta ko'paytiruv, demak o'rta bo'lar ekanmiz. O'rta bo'lib 4 faktorial, demak o'rta bo'laman keyin nechi? 17. Savol: mana bu bo'luvni mana bunaqa shaklda kasr qilib yozishim mumkinmi men hozir? Mumkin. Mana bunaqa shaklda yozaman hali. Savol: 4 ning kubi nimaga teng o'zi? 64. 4 ning kubi 64, o'rta ayiriv 6 faktorial degani 1 ko'paytiramiz, 2 ko'paytiramiz, 3 ko'paytiramiz, 4 ko'paytiramiz, 5
Ko'paytiramiz 6 degani mahrajda 4 faktorial degani ko'paytiramiz 4. Umumiy qavs tashqarisini nechaga bo'lishimiz kerak? 17 ga. Savol: birlar ketdimi? Ikkilar ham ketdi, uchlar ham ketdi, to'rtlar ham ketdi. 5 kira 6 64 dan 30 ayiradigan bo'lsam 64 o'rta ayirib 30 bo'lamiz 17. 34 ni bo'lamiz 17 ga, javob necha chiqqan ekan? 2 ga teng bo'lgan ekan. Tushunarlimi? Nurbek tushunadi. Yaxshi. Keyingi misolga qaraymiz. Bu bizda 20-misol. 20-misol. O'rtadagi misollarni tashlab ketdim, chunki deyarli bir xil misol. Yaxshi eshitamiz. 1 ning kubi, o'rta qo'shuv 2 ning kubi, o'rta qo'shuv 3 ning kubi, o'rta qo'shuv 4 ning kubi. Mahrajda, mahraj. 1 o'rta qo'shuv 2, o'rta qo'shuv 3, o'rta qo'shuv 4 ning qavsi nimasiga tegan? Kvadrat. Bizda hop bitta formula bor. Formula bor. Yaxshi eshitamiz formula. Yaxshi eshitamiz. 1 o'rta qo'shuv 1 ning kubi, o'rta qo'shuv 2 ning kubi, o'rta qo'shuv 3 ning kubi, o'rta qo'shuv va hokazo o'rta qo'shuv n ning kubi nimaga teng desa, qarang. 1 dan boshlanyapti, qayergacha boryapti? N gacha. Va ularning nimasi bor? Kublari bor, to'g'rimi? Bu nimaga teng desa, 1 o'rta qo'shuv 2, o'rta qo'shuv 3, o'rta qo'shuv va hokazo o'rta qo'shuv n ning qavsida kvadratiga teng ekanmiz. Tushunarli? Qarang, bitta misol yozaman, bitta misol yozaman. Aytaylik, 1 ning kubi, o'rta qo'shuv 3 ning 2 ning kubi, demak 2 ning kubi, o'rta qo'shuv 3 ning kubi. Bu nimaga teng deymiz hozir? 1 qo'shamiz, 2 qo'shamiz, 3 ning qavsida kvadratiga teng deydikmi? Tekshiramiz hozir shu narsani, qarang. 1 o'rta qo'shuv 2 qo'shamiz, 3 ning qavsi nimasi? Kvadrat. 1 ning kubi nimaga teng? 1 ga teng. O'rta qo'shuv 2 ning kubi nimaga teng? 8. Aha, 2 ning kubi 8, o'rta qo'shuv 3 ning kubi 27. Barobar. 1 ga 2 ni qo'shadigan bo'lsam, 3 ga 3 ni qo'shadigan bo'lsam, 6. 6 ning nimasi? Kvadrat. Qo'shadigan bo'lsam, 9, 9 ga 27 ni qo'shadigan bo'lsam, demak 36. 6 ning kvadrati 36. Haqiqatan ikki tarafdan chiqyapti. Formula ishlayaptimi? Ishlayapti. Demak, men hozir mana bu suratni o'rniga, yaxshi eshitdim. Suratni o'rniga 1 o'rta qo'shuv 2, o'rta qo'shuv 3, o'rta qo'shuv 4 ning qavsida kvadratini olib qo'yishim mumkinmi? Formula bo'yicha mumkin. Mahraj nima turibdi? Xuddi shu narsani o'zimi? O'zi. Mahrajda demak 1 o'rta qo'shuv 2, o'rta qo'shuv 3, o'rta qo'shuv 4 ning qavsi nimasi? Bir xil sonni bir xil songa bo'lsam, javob necha chiqadi? Siz tepada kub. Javob to'g'ri, kub turibdi, mana formulani tushuntirdimmi? Qarang. 1 ning kubi, 2 ning kubi, 3 ning kubi, o'rta qo'shuv va hokazo n ning kubigacha borgan bo'lsa, buni biz 1 o'rta qo'shuv 2 qo'shamiz, 3 qo'shamiz va hokazo n ning nimasi yozishimiz mumkin? Isboti qil. 1 ning kubi, 2 ning kubi, 3 ning kubini hisobladim. Necha chiqyapti? 36. Buni men formula bo'yicha 1 o'rta qo'shuv 2 qo'shamiz 3 ning qavsida kvadrat shaklida yozishim mumkin dedim, tushunarmi? Formula bo'yicha. Qo'shsam 6 chiqdi, 6 ning kvadrati 36. Ikkala taraf teng chiqyaptimi? Teng chiqyapti degan bu formula ishlayapti degan. Haqiqatan bu formula to'g'ri degan. Demak, men hozir mana 1, 2, 3, 4 larning kubini bitta qavsga olib qo'shib kvadratga yozishim mumkin ekan, tushunarmi? Qarasam, demak kvadrat deb yozdim. Qarasam mahrajam bir xil sonni bir xil songa bo'ladigan bo'lsa, javob necha chiqishi kerak ekan? 1. Tushunarli bo'ldimi? Savollar bormi shu joygacha?